Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekistondagi xizmat haqi eng qimmat hisoblanadigan klipmeyker Narimon Sultonxo'jayev rafiqasi va 3 nafar farzandini ko'chaga haydab, buning ustiga kam aliment to'lash uchun firma qorovuli sifatida hujjat rasmiylashtirilgani aytilmoqda. Bu haqda uning sobiq rafiqasi Malika Sultonxo'jayeva Instagramdagi sahifasida so'zlab bergan. İzohlarda siz Narimon Sultonxo'jayevning xotinimisiz deb so'rayapsizlar. Biz anchadan beri birga yashamayapmiz. 10 yil deganda bitta sabab tufayli ulardan ketdim. Hozirgi paytda men 3 bolam bilan ko'chada qoldim. Onamlarnikida yashayapman. Ular tomonidan umuman moddiy yordam bo'lmayapti. Shu o'rinda prezidentimizga bitta savolim bor. Nimaga ayol kishi 3 farzandi bilan ham ko'chada qolishi mumkin? Ya'ni onasinikida, akasinikida sarson bo'lib yashashi mumkin ekan. Erkak kishi ajrashayotganida rafiqasi va bolalarini uy bilan ta'minlashi kerak degan qonun yo'q. Faqat aliment undirish ko'zda tutilgan. Sobiq turmush o'rtog'im firmaga qorovul sifatida ishga o'tgani to'g'risida ma'lumotnoma to'g'rilab, hozirda 3 bolaga 750 ming so'm aliment to'lab kelyapti. Sobiq turmush o'rtog'im Narimon Sultonxo'jayev bizni uysiz qoldirdi. Buning ustiga kam aliment to'layapti deydi Malika Sultonxo'jayeva. Ma'lumot uchun Narimon Sultonxo'jayev, Mahmud Namozov, Munisa Rizayeva, Shohruxxon, Lola, Nilufar Usmon va hamda boshqa san'atkorlarning qo'shiqlariga kliplar suratga olgan. Uning ko'zi afsonasi, Sekin asta, Nima qilish kerak, Jani, Bo'ldi kabi qo'shiqlarga ishlangan kliplari tomoshabinlarga manzur bo'lgan. Kanalimizni kuzating va Yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.